Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bu kraton gulimiz, yangi mehmon. Bugun bozordan sotib oldim. Sizlarda ham shunaqami? Bozorga bosh qash bilan borasizlarda, lekin baribir gulga ko'zlaring ham, qo'llaring ham ketib qoladi. Menda shunaqa. Quruq qaytmay deb mana shu gulni olib qaytdim. Menga juda ham yoqadi kraton gullari. Buni menda igna barikligi bor, mana shu xuddi mana shunaqa sariq kraska sachratib qo'yganga o'xshaydi. Varigatning sorti bu. Mana bariglari sariq. Kasallanmagan bu rangi shunaqa varigatning sorti. Juda ham chiroyli bo'lib o'sadi. Bugun bu gulimizni endi tuvaklarini chiroyli qilib tanlab, tuproqlarni zo'r qilib o'tkazib olishimiz kerak. Kraton guli spreyni juda ham yaxshi ko'radi. Suvni tagi qurishiga qarab suv beraman men har doim. Va yorug' joyni yaxshi ko'radi. Agar yorug' joyga qo'ymasak, bu varigatnistlari, bariglardagi pitnistlari ketib qoladi. Shuning uchun yengil tushadigan quyoshga qo'yishimiz kerak. Tik tushadigan quyoshni xohlamaydi. Yana ham bitta no tarafi klishlar shunchalik yaxshi ko'radi kratonni. Mana shuni ham tagida bor ekan klishlar ham. Ko'zga ko'rinmaydigan darajada bo'ladi deymiz. Ba'zida ko'zga ko'rinadigan tuxumchalarni qo'yib tashlaydi. Buni barglarni yaxshilab artib, dorlab olishimiz kerak. Boshqa gullarimizga mana shu hasharotlar o'tib ketmasligi uchun. Buni hasharotlar shunchalik sevadi bu gulni, barglarni orqasiga urug'lar qo'yib tashlaydi, tuxumlar qo'yib tashlaydi va buni bargini soklarini ichib keyin to'kilib ketish darajasigacha olib keladi. Shu bilan gulingiz nobud bo'ladi. Shuning uchun tez-tez kratonlarni dorlab turish kerak. Barglarni orqasini yaxshilab vatni diskda artib, tozalab turish kerak. Shunda gulingiz chiroyli o'sadi. Hozir bu kraton gulimizga men mana shu tuvakni tanladim. Aytishingiz mumkin, katta tuvak tanladingiz deb. Lekin men baribir mana shu tuvakka ekaman nima desangiz ham. Qarang. O'zi har doim hamma gulchilar biladi ham, o'zi hamma aytadi ham bu narsani. Qancha tuvagi tor bo'lsa, shuncha gulimiz yuqoriga, bo'yiga, eniga o'sadi deb aytamiz. Kuchi tomiriga emas, bo'yiga ketadi deb aytamiz. Lekin men o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda aytaman. Kraton guli ozgina kattaroq tuvakni yaxshi ko'rar ekan. Necha yillardan beri oy keldi bezori. Muhammad Mustafa shoqin qiladi. E'tibor bermanglar. Necha yillardan beri kraton gullarini o'stiraman. Har doim mana shunaqa kichkina-kichkina tuvaklarga ekar edim, lekin yaqinda oxirgi marta ekkanimdan keyin kraton gullarimni kattaroq tuvakka, unumdor tuproqqa ekdim. Shunaqangi zo'r bo'lib o'zgardi. Baribir bular daraxt simon o'simlik, xuddi daraxtday bo'lib katta bo'ladi. Daraxtni yerga eksangiz qanaqa chiroyli bo'lib gurkirab o'sadi. Tomirlari yayrab o'sganini yaxshi ko'rar ekan. Shuning uchun mana shu tuvakka ekmoqchiman. O'zi mana kichkinagina stakanchada mana shunday o'ziga 2-3 sm katta bo'lgan tuvak. Shuning uchun mana shu tuvakka ekaman. Bu meni o'zimni shaxsiy fikrim. Siz o'zingiz bilasiz, meni gapimga quloq solasizmi, yo'qmi? U sizning ishingiz, lekin men mana shu tuvakka ekaman. Chunki men uje o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda aytayapman. Hozir buni tuprog'ini almashtiramiz. Tuprog'i juda ham qattiq, oddiy yer tuproqqa ekilgan. Mana tomirlari. Sekingina ajratib olaman. Bunaqa qattiq tuproqqa ekmaganimiz yaxshi kratonni. Unumdor universal tuproqqa ekaman. Tuprog'ingizga, hamma tuprog'ingizga ham qanaqa gul ekishingizdan qat'iy nazar, drevesniy ugl aralashtirishlaringizni maslahat berardim. Chunki drevesniy ugl tomirlardagi chirishlarni oldini oladi, kasalliklarni yo'qotib beradi, bakteriyalarni oladi. Juda ham yaxshi tomonga o'zgartirib beradi gullaringizni. Shuning uchun drevesniy ugl aralashtiring.
Men universal tuprog'imga har doim drevesniy uglda aralashtirib qo'yaman. Drevesniy uglda har doim aytaman. Yana bir marta aytib o'taman. Drevesniy ugl nima deb so'raganlarga. Drevesniy ugl chala yongan yog'och bo'laklari, o'tin. Katta-katta o'choqqa katta-katta o'tinlarni yoqib sop qo'yasiz-ku, o'sha chala yonib qop ketadi qoldiqlari. O'sha qorayib qo'ygan holi kulga aylanmagan joyini sindirib sindirib tuprog'ingizga maydalab sop qo'ysangiz bo'ladi. Mana iloji boricha eski tuproqlarni olib tashladim. Tomiriga zarar berish niyatim yo'q edi, lekin judayam qattiq tuproq. Shuning uchun bu tuproqdan qutqarishimiz kerak gulimizni. Kinam kraton guli spreyni juda yaxshi ko'radi. Har kuni 2 mahal, 3 mahal sprey qilaversangiz, shuncha mazza qilib o'sadi. Bariklar, yangi shoxchalar tez uyg'onadi, ko'p sprey qilsangiz. Yozda endi sovuq suvda qilishingiz mumkin spreyni, lekin qishda iliq suvda kamaytirib, haftada 1 marta, 2 marta yana ham uyni issiqligiga qarab sprey qilish kerak. Yana sprey qilish kerak ekan deb muzdek suv bilan qishin yozim bir xil qilib sprey qilish kerak emas. Har doim sprey qilganingizda uyingizni haroratiga qarang. Masalan, meni uyim har doim issiq bo'lib ketadi, namlik juda ham kam bo'ladi. Chunki hamma joyda atopleniya ishlaydi. Atopleniyani bilasiz, havoni quritib tashlaydi. Shuning uchun gullarimga namlik ko'proq yetishishi uchun iloji boricha spreyni ko'proq qilaman iliq suvda. Endi buni olib turamiz. Tuvagimizga pinoplast olamiz. Menda keramzit ham bor, lekin men har doim pinoplast ishlataman. Pinoplast qishda hamma gullarim deraza tokchasida turadi, sovuq o'tkazmaydi. Tosh keramzit toshku, yaxtak tortadi o'ziga. Bu esa yaxtak tortmaydi, tomirlar sovqotib qolmasligida muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun har doim gullarimga pinoplast ishlataman. Bepulgina sotib olib yotmaysiz, keramzitni sotib olish kerak. Bu esa bесплатный. Maishiy texnikalarni ichidan chiqadi-ku, o'shalarni tashlab yubormayman-da, olib qo'yaman podvalga, bir chekkaga qo'yib qo'yaman. Bir kun asqotadi deb. Demak. Tuprog'imizga qo'yamiz. Tuprog'im zo'r tuproq. O'zim maqtamasam, hech kim maqtamayapti desam. Qarang, tuproqni qanaqa tuproq. Yaxshisi hozir sizga mana idishi bilan ko'rsataman. Qarang, qanaqa tuproq, yengil tuproq. Mana g'ijimlaganingizda birlashadi, mana teginganingizda yana sochilib ketadi. Mana shunaqa yengil tuproqqa bersangiz, mana gullarni tomiri nafas olib zo'r bo'ladi. Bu yerda qarang. Biogumus bor, torf bor, perlit, vermikulit, drevesniy ugl, ozgina keramzit qo'shganman. Kamgina miqdorda qum ham qo'shganman. O'zim tayyorlayman tuproqni. Mana shunaqa qorishmalardan tayyorlayman. Bu gullarimizga juda ham yoqadigan tuproq. Drevesniy ugl obязательно qo'shaman. Drevesniy uglsiz hech qanaqasiga iloj yo'q. Mana drevesniy ugl. Chala yongan o'tin bo'lagi. Mana sinadi. Endi bulamizni mana shunday qilib o'tirg'izamiz mana. Juda ham katta emas, sizlar o'ylaganchalik. Buni ham endi xudo xohlasa yaxshi o'stira olsam, nasib qilib, yaxshi o'stirishni uddasidan chiqolsam,
Bu toprağda menimce zor bu osish kerak. Agar zor bu osadigan bo'lsa, kelasi yil yana balkim tuvagini almashtirarman. Hozircha mana shu tuvakda turadi. Muhammad Mustafa yutalib qoldi. Suv ichdi shekilli. Akalari suv berdi. Tomog'iga uchdi. Osh bo'lsin bolam. Hammadan uzr so'rayman. Farzandim ko'p shovqin qiladi. Videolarni kuzatib boraman. O'zimni, o'zim videolarimni qo'ygan videolarimni ko'raman. Ko'p buni ko'rganimda Muhammad Mustafa'ning ovozi eshitilib qoladi. Lekin nima qilay? Ilojim yo'q. Hammani farzandi bor. Tushunadi degan umiddaman. Farzandi yo'qlarga Allohim shunaqa meni o'g'limday bezor bolachalardan berib, meni ahvolimni tushunsin, Xudo xohlasa. Faqat uyingizda bolachalarning chaqaloqlarining ovozi eshitilib tursin. Hammadan uzr so'rayman. Shunaqa shovqinlar uchun. Endi bola anaqa nima deydi? Gapga tushunmaydi baribir. Mana o'rtoqlar, mana shunday qilib ekib oldim. Endi buni barglarni bittalab artib chiqishim kerak. Gulimizni barglarni yaxshilab mana shunaqa vatni diskda artib chiqamiz. Endi sizda agar vatni disk bo'lmasa, oddiy lattada artsangiz ham bo'ladi. Buni orqasiga yaxshigina klishlar o'rnashib olgan. Hozir buni bittalab barglarni artib chiqaman. Hozir kichkinaligida artish oson, barglari kam. Erinmasdan artib chiqsa bo'ladi, lekin katta bo'lgandan keyin, daraxt shakliga kelgandan keyin tasavvur qilyapsizmi bittalab artib chiqishni? O'zi bo'lmaydi uni. Shuning uchun daraxt bo'lgandan keyin ham artib yurmasligingiz uchun har doim dorlab gulni kleshlardan saqlab turing. Mana men Fufanon degan dori oldim. Bu 1,5 litr suvga tayyorlanar ekan. 5 ml ampulada turar ekan. 1,5 litrlik baklashkaga deydi tayyorlab olasiz, gulingizga sepib o'rasiz dedi. Mana shu Fufanondan olib qaytdim men at kleshi. Har xil oq pashalardan, qora pashalardan, ko'zga ko'rinmaydigan pashalardan hammasidan asraydi. Bu gullarga ham, polisekinlarga ham, ovushi, yagidi, hamma narsaga to'g'ri keladi. Daraxtlarga ham sepsa bo'ladi. Mana shuni hozir ishlatib ko'raman. Har doim aktara olar edim, lekin bugun aktara topolmadim. Shuning uchun mana shuni Fufanonni ishlatib ko'ring deb tavsiya qilishdi. Fufanonni ishlatib ko'raman. Buni Fufanonda ham narxini so'raysizlar, baribir aytib o'tay, o'chi 8 mingga oldim. Shu gul sotadigan magazinlarda bo'ladi. Yoki bo'lmasa bozorda, gulchilarda bo'ladi. Yog'dan ham topolmasangiz, agroaptikalarda bo'ladi. Agroaptikalarda ko'proq gramlab sotadigan dorilari bo'ladi. O'zlari shishaga quyib berishadi idishlarga. Ular ham zo'r natija beradi. O'zlari aytishadi nomini ham, qanaqa ishlatish tartibini ham, necha litrga solishga kerak bo'lsa, o'zingizga kerakligichani ola olasiz ulardan, tushuntirishadi o'zlari. Mana shunday qilib artib oldik. Barglarini, ustki taraflarini ham artib chiqaman. Gulimiz chiroyli ko'rinishga kelib qoladi. Tayiga suv berib qo'yamiz. Barglarga ham sepib qo'yaman suv. Gullarni ko'pchilik so'rashyapti. Tuvak gullarni yerga ekadiganlar ko'p ekan oramizda. Yerga ekkan edim, endi kunlar sovib boshladi. Qanday qilib osam bo'ladi yoki bo'lmasa olganimdan keyin shalpayib qoldi barglari deb
Ko'pchilik menga yozishyapti. Agar sizda tuvak gullaringiz yerga ekilgan bo'lsa va siz endi uni tuvakka o'tkazmoqchi bo'lsangiz, sizdan iltimos tuvaklarni tagini, gullarni tagini demoqchi edim, gullarni tagini ochmasdan tuprog'i bilan o'tkazib oling tuvakka. Agar unaqa qilishni imkoni bo'lmasa, gulingiz shalpayib stresga tushib qolishi aniq. Shuning uchun gullarni yana ham saqlab qolish uchun yarim tepличka qilib qo'ying yoki bo'lmasa juda ham achinarli holatda bo'lsa gulingiz polni tepличka qilib salofan yopib qo'ying ustiga yoki bo'lmasa yarim qilib mana shunday ustini ozgina tarafini ochib qo'yib qolgan tarafini salofanda saqlang o'ziga kelguncha. Yantarni kislota sepsangiz ham bo'ladi, tomiriga quysangiz ham bo'ladi. Yana aspirindek suv bersangiz ham bo'ladi. Iloji boricha o'ziga kelguncha tepличkada saqlashga harakat qiling. Mana o'rtoqlar, hamma joyini rasvo qilib gullarni o'tkazib oldim. Endi bu gulimga mana buni tayyorlab mana shu idishimni o'ziga tayyorlayman. 1,5 litr. 1 litr bu. 1 litrlikka tayyorlab olaman, ozgina qoladi ichida. Hamma gullarimga sepib chiqaman. Shu bilan video roligimni yakunlasam ham bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing va keyingi video roliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.